Real Madrid prezidenti Florentino Perez Lamine Yamalning Realga transferi haqida gapirdi. Assalomu alaykum futbol ixlosmandlari va Secret kanali obunachilari. Siz hozir oddiy futbol kanalida emassiz. Bu yerda siz futbol olamidagi yashirin sirlar, transfer ortidagi maxfiy rejalar, kiyinish xonasidagi mojarolar va dunyo futbolini larzaga solayotgan eksklyuziv xabarlarni bilib olasiz. Agar siz futbol ortidagi haqiqatni bilishni istasangiz, demak siz aynan kerakli joydasiz. Shu sabab hoziroq videoga like bosishni, kommentariyada o'z fikringizni yozishni va albatta Secret kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Chunki bu yerda siz hali hech qayerda eshitmagan maxfiy ma'lumotlarni topasiz. Bugungi mavzu esa Lamine Yamal va Real Madrid o'rtasidagi shov-shuv. Ha, siz noto'g'ri eshitmadingiz. So'nggi kunlarda butun futbol olamida bitta savol yangramoqda. Lamine Yamal bir kuni Realga o'tadimi? Va eng qizig'i, bu savolga endi Florentino Perezning o'zi javob berdi. Florentino Perez nima dedi? Madridning Real klubi prezidenti Florentino Perez El Chiringuito nashriga bergan intervyusida Lamine Yamal haqida gapirdi. Uning so'zlari esa butun Ispaniyada shov-shuvga sabab bo'ldi. Perez shunday dedi: Lamine Yamal menga yoqadimi? Albatta uning o'yini menga yoqadi. Mana shu gapning o'ziyoq muxlislarni hayratga qoldirdi. Sababi Real prezidenti kamdan kam hollarda Barselona futbolchilarini ochiqchasiga maqtaydi. Ammo keyin hammasi o'zgardi. Perezga yana bitta savol berildi. Uni Real Madridga olib kelasizlarmi? Va Perez kulgan holda javob berdi: Barselona bilan aloqalar butunlay uzilgan. Mana shu gap hozir butun futbol olamida muhokama qilinmoqda. Real va Barselona o'rtasida nima bo'layapti? Bir paytlar bu ikki klub o'rtasida raqobat faqat maydonda edi. Ammo hozir hammasi ancha jiddiylashgan. Klublar o'rtasidagi sovuqlik tobora kuchaymoqda va buning markazida Lamine Yamal turibdi. Yamalning futbolkasi Madridni portlatdi. Avvalroq Lamine Yamal Barselonaning chempionlik bayramida juda bahsli futbolkada ko'rinish berdi. Unda shunday yozuv bor edi: Madrid a'zosi emasligim uchun rahmat. Mana shu yozuv ijtimoiy tarmoqlarda haqiqiy portlash yasadi. Real Madrid muxlislari g'azablandi, Barsa muxlislari esa Yamalni qahramonga aylantirdi. 18 yoshda, lekin butun dunyo u haqida gapirmoqda. Tasavvur qiling. Lamine Yamal hali atigi 18 yoshda, ammo u allaqachon Barselonaning asosiy futbolchisi, Ispaniya terma jamoasi yulduzi, El Clasico qahramoni va butun futbol olamining eng katta talantlaridan biri deb tan olinmoqda. Ko'pchilik ekspertlar uni Messidan keyingi eng katta Barsa talanti deb atamoqda. El Clasico'dagi xo'rlash eng og'riqli nuqta esa so'nggi El Clasico. Barselona Realni 2-0 hisobida mag'lub etdi va aynan shu o'yin chempionlik taqdirini hal qildi. Madrid uchun esa bu haqiqiy zarba bo'ldi. Real inqirozga tushib qoldimi? Bir paytlar Yevropani boshqargan klub hozir ketma-ket 2 yil katta sovrinsiz qolmoqda. Bu esa Florentino Perez uchun juda katta muammo. Sababi Real Madrid oddiy klub emas. Bu klub doim yutishi kerak. Mbappe ham yetarli bo'lmayapti. Ko'pchilik bir savolni bermoqda. Mbappe kelganidan keyin ham nega Real qiynalmoqda? Sababi jamoada muvozanat yo'qolgan. Vinicius, Mbappe, Bellingham hammasi super yulduzlar, ammo maydonda bir butun jamoa ko'rinmayapti. Yamal esa teskari tomonda o'sib bormoqda. Barselona esa boshqa yo'ldan ketmoqda. Ular yosh futbolchilarga ishonadi. Pedri, Gavi, Kubarsi va albatta Lamine Yamal. Mana shu loyiha hozir natija bera boshladi. Perez nima uchun Yamalni maqtadi? Ko'pchilik ekspertlarning fikricha Perez shunchaki futbolchi sifatida Yamalning iqtidorini tan oldi, ammo ba'zi muxlislar boshqa narsani o'ylamoqda. Real Madrid Yamalni bir kuni baribir olishga urinadimi? Futbolda hech qachon degan gap yo'q. Bugun imkonsiz ko'ringan transfer ertaga amalga oshishi mumkin, lekin hozircha bu deyarli imkonsizdek ko'rinmoqda.
Barselona Yamalni hech qachon sotmaydimi? Kataloniya klubida Lamin Yamalga oddiy futbolchi sifatida qaralmayapti. U yangi davr ramzi, yangi Messi, yangi loyiha markazi. Va shu sabab Barsa uning har qanday narxda saqlab qolishga harakat qiladi. Yamalning qiymati kun sayin oshyapti. Transfermarkt allaqachon uning narxini osmon darajasiga olib chiqmoqda va ko'pchilik ekspertlar bitta narsani aytmoqda. Agar shu tempda davom etsa, Yamal tez orada dunyoning eng qimmat futbolchisiga aylanishi mumkin. Real Madrid muxlislari esa ikkiga bo'lingan. Bir tomonda Yamal haqiqiy super talant deganlar, boshqa tomonda esa u faqat per mahsuloti deganlar. Ammo bitta faktni hech kim inkor qila olmaydi. U allaqachon futbol olamini o'ziga qaratdi. El Clasico endi yangi davrga o'tdi. Bir paytlar Messi va Ronaldo, endi esa Mbappe va Yamal. Futbol olami yangi rivalitetni tomosha qilishga tayyorlanmoqda va bu qarama-qarshilik hali endi boshlanmoqda. Florentino Perez ichida nimani o'ylaydi? Balki u hozir ochiq aytmayotgandir, ammo bir narsani aniq biladi. Lamin Yamal kelajak futbolining eng xavfli qurollaridan biri va agar u Real Madridga qarshi to'xtovsiz yutqazishda davom etsa, Madridda yana katta o'zgarishlar boshlanishi mumkin. Oldinda esa yana katta urushlar bor. Keyingi mavsumda yangi El Clasicolar, Mbappe va Yamal to'qnashuvi, chempionlik urushi va yana katta mojarolar kutmoqda va butun futbol olami aynan shu voqealarni kuzatmoqda. Siz nima deb o'ylaysiz? Lamin Yamal kelajakda dunyoning eng yaxshi futbolchisiga aylanishi mumkinmi? Real Madrid uni bir kun sotib olishga urinadimi? Yoki u butun faoliyatini Barselonada o'tkazadimi? Fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Biz barcha kommentariyalarni o'qiymiz va albatta javob beramiz. Sizning qo'llab-quvvatlashingiz biz uchun juda ham muhim. Videoga like bosishni, komment yozishni va albatta Secret X kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Chunki bu yerda sizni hali oldinda yanada shov-shuvli, yanada sirli va futbol olamini portlatadigan eksklyuziv videolar kutmoqda. Secret X bu oddiy kanal emas. Secret X futbol ortidagi yashirin haqiqatlar maskani.